Assalomu alaykum do'stlar. Bugun mazza qilib Roblox o'ynaymiz. Okey. BMW, qandaysan? Ha, yaxshi. Ha, давай joyingni olaymi? Kel, bitta joyda ochamiz. Ha, man Hozir sal do'stlar. kuchayganman, to'g'ri kuchaymagan. Ha? Kel, mana bu yoqqa ochdim. Kel, to'g'ri. Ochdim, kir mana yoqqa. Ey, man tashqaridami? Ey, kel bu yoqqa. Och, to'g'ri. Men uch kishilik ochib yuboribman. Viti, Viti, Viti. Och sen och. Ey, chiq, chiq, chiq. Men ochay. Tez och, och. Video olish kerak. Videosiz qanaqa yo'q hozir. Video nasıl? Sen qanday oldinga o'tasan? Man o'tolmayman. Shundan. Video davom etmoqda. Man salgina kuchayganman, просто ikkita pseudonim bor, bo'ldi. Boshqa hech narsam yo'q. Kim ablas, men sotay. Samolyot bo'ldi. Hech narsam yo'q deydi deb uxlatib ketadi pulini. Ko'raylik, salom. Shunaqa do'stlar ko'p. G'oyalar degan bo'ladi. Ko'ryapsizlar? Iflos, iflos miya. Man pulni olsam, man dahshat zo'r narsa olib bermoqchi edim. Nima? Pistoletni tashib bermoqchi edim. Uni evaziga qimmatroq tashib bermoqchi edim. Ana u 80 emas, u 120 turardi, mayli. M1 tashib bermoqchi edim. Ko'rdingmi? Qani, qani bu? Avtomatim yo'q. To'g'ri, o'zi pulni qilsang yarasha bo'ldi. To'g'rimi? Avtomat. Avtomat tashlab ber, avtomatim yo'q. Man nimaga tashib berishim kerak endi? O'qini olaman, bo'pti, ber. O'qini? Nima beraman? M19 11ing bormi? Yo'q, shu. Endi oldimda. Ber. Bizga kerak mayli. Mana endi ikkita avtomat bor. Ma, olma shuni senga. Qancha? Ha, men o'q bitta подарок. Militariga ke. Men o'q yana ortiqchasi. Ke mana men. Mana men. Ke mana. Ortiqchasiga o'q mana. Tashlab ber.